Xo'sh do'stlar, biz navbatdagi Azikka streamida tomosha qilgan bo'lsangiz, mana shu kompyuter g'olibini aniqlagan edik va 28 mingta insonning ichidan bitta inson aniqlandi. U ham bo'lsa Samarqandlik Og'abek va uni biz bugun studiyamizga taklif qilganmiz. Marhamat. Ke. Qali. Yaxshi. Yaxshimisan? Yoshing nechida? 14 yoshli bizani muxlisimiz ham mana shu ajoyib bo'lgan komplekt yutib olish baxtiga muyassar bo'ldi. Hayajonlanmasan, sezilyapti. Hayajonlanma, hammasi yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi hammasi. Hop, Og'abek. Nimaga darro javob bermading o'sha yerda? Mana yutdingda seni rasa kutdik biz haliga. Nima edi? O'sha yerda borligingni ko'rdik, onlaynligingni ko'rdik, lekin javob bermading. Nimaga? Nima bo'ldi? Hayajonlanib qolding. Qo'rqib ketdingmi? Nimadan qo'rqding? Nimadan qo'rqding? Kompyuter yutsang qo'rqasanmi? Xursandchilik. Xursandchilikdan. Lekin barakalla, molodets. Ko'pchilikni haligi qilolmagan ishini qilgansan, ya'ni hamma shartlarimizni bajargansan. Nimagadir shartlarimiz juda ham oddiy-ku, ammo ko'pchilik bu narsani oxirgacha amalga oshirmaydi. Like bossa, comment qoldirmaydi, comment qoldirsa, bilmadim, podpiska bo'lmaydi. Bularning hammasini sen bilarmiding? Bilardim. Bittida amalga oshirib qo'yibdi, barakalla. Keyin menga qara. Sen rostdan 14 yoshmisan? 14 yoshman. Ha? Undan kichkina emasmisan? Yo'q. Chunki 14 yoshdan kichkina bo'lsang, kompyuter o'ynash mumkin emas senga. 14. Qanaqa spotlaysan? 14 yarim. Metrka bor. Qani gap yo'q, mana metrkasini ko'tarib ketdim. Molodets. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham biz o'zimiz etdik metrkani olib kel. Bundan tashqari bitta o'zing kema. Molodets. Ota-onang bilan keldik va shuning uchun biz bugun seni onalarni ham qarshi olamiz. To'g'rimi? Chaqir onalarni bo'lmasa. Keling, keling. Xush kelibsiz. Keling, tabriklayman. Rahmat. O'g'lingiz juda ham omadli inson ekan. Bizani katta loyihalarimizdan ikkinchi bo'lib g'olibimiz, mutlaq g'olibimiz bo'ldi o'g'lingiz. Juda ham xursandmiz. Rahmat. Sizni qanaqadir o'zi o'g'lingizni kompyuterga qiziqishi yoki shunaqa joylari bormi? Bor, bor. Ha. Siz to'g'risini ayting, siz har doim qarshi bo'lib kelgansiz, to'g'rimi? Kompyuter o'ynaysan, nuqul bekorchi o'tirasan, telefoningda o'yin o'ynab olsangda qarshi bo'lib kelgansiz. Mana qarang, o'g'lingiz yutib oldi shuni. To'g'ri, mana kulyapti, men sezib turibman, kulyapti. Demak, siz qarshi bo'lgansiz har doim. Shunaqa, lekin men sizga bir narsani aytishim mumkin. Endi bilmadim qancha bo'ldi-yu, lekin bir 5-6 yil bo'ldi adashmasam, o'zbekistonlik bitta bola o'yin o'ynash bo'yicha chempionatga borib, birinchi o'rinni egallamadi-yu, ammo komandasi bilan ikkinchi o'rinni egalladi va o'sha jamoasi faras qiling, jamoasi 10 kishidan iborat 500 ming dollar yutib keldi. Mana mana shunaqa zamonda yashayapmiz hozir. Chunki ko'pchilik aytishi mumkin-da, kompyuter o'yinlarini o'ynab bekorchilikka vaqtingni o'tkazib olsang yoki kompyuter o'yini birinchi navbatda odamni reaksiyasi va uni refleksornostiga javob beradi. Ya'ni tez qaror qabul qilishiga. Mana shu joylarni ham inobatga olish kerak. Mana masalan uchun pichoq qo'yib turib taom tayyorlasangiz ham bo'ladi, pichoq qo'yib turib kimgadir shikast yetkazsangiz ham bo'ladi. Haligi inson undan to'g'ri foydalanish kerak. Shuning uchun mana shu komplekt, mana shu sovg'alarning hammasi sizni farzandingizga yaxshi va to'g'ri yo'lda haligi xizmat ko'rsatishiga tilakdoshman. Rahmat. Rahmat. Endi qayerdan tashrif buyurdinglar? Samarqand. Viloyati Nurobod tumanida. Yo'lda qiynalmadinglarmi? Yo'q. Endi buni qanaqa qop ketasizlar? Mashina bor. Mashina bor. Akaning mashinalari bor. Tushunarli, tushunarli. Bo'lmasa, mashinada mana shuni juda ham ehtiyot qilib olib ketishingizga maslahat beraman, chunki mahsulot arzon mahsulot emas. Endi xudo xolasa kelajakda programmist bo'lasanmi, dizayner bo'lasanmi, faqat o'yin o'ynashdan tashkil topmaydi kompyuter olgandan keyin. O'rgan. Montaj qilishni o'rgan. Programmalashtirishni o'rgan. Dizayn qilishni o'rgan. Umuman foyda keltirishni o'rgan. Bizani O'zbekistonimizga, bizani yurtimizga nafi tegadigan inson bo'l. Mana hozir juda ham yoshsan. Mana senga mana mashina narsani yutib olish, demak, seni kelajakda qanaqadir mana shunga o'xshagan kasb egasi bo'lishingga qanaqadir namoyon bo'lyapti deb o'tdi. Tushunasanmi? Shuning uchun sen mana shu narsani faqatgina to'g'ri yo'lda ishlatgan. Faqat o'yin. Mana siz men shu bolaga shu sovg'ani berishdan oldin sizga aytaman. Faqat o'yin o'ynasa, Toshkentlik akang etgan, olib qo'ygan deb etgan. Shuning uchun o'rgansan, o'tirib o'rgangin. Bo'lmasa o'yin o'ynasang, men olib qo'yaman deb bemalol aytavering. Mayli. Tabriklayman, Og'abek. Ana endi bizani tomosha qilayotgan
ana shu konkursda yuta olmagan insonlarga bir murojaat qiling. O'zingiz dilingdan gapiraver. Haligi bir hayajonlanma, qo'rqma, dilingdan gapir. Akalar, men yutib oldim, sizlarga ham omad. Keyin ko'pchilik haligi o'zingizni tanishingizga berasizlar, jiyaningizga berasizlar deydi. Shu narsani tushuntirib ularga. Yes. Sizni tanishingiz emasman, keyin bo'lishni ham xohlamayman degan. Hozir, hozir. Men oddiy bunaqa yozgandim. Yutishimga ishonmagandim lekin. Odamlar sizlarga ham tavsiya qilaman. Prosta shuni yozib qo'ying, nasib qilsin. Shunaqa deb yozib qo'yinglar, omad tilaylar. Chiqadi sizlarga ham ishonaman. Sen nima deb yozding hozir? Sen nima deb yozding? Apaga o'zga omad. A dush apaga o'zga degan. Xo'sh. Shunaqa. Xursandmisan? Xursandman. Xursandga o'xshamayapsan-ku. Xursandga o'xshamayapsan. Endi Aziga kelgan Abdushir Rahmat. Kimga? Aziga kelgan. Azikka Abdushir Rahmat. Azik, malades. Mana shu inson bizani yaxshilab qo'llab-quvvatlayapti. Kine, endi siz ham yaqinroq kelib, siz ham o'zingizni tilaklaringizni marhamat bizani. Sizlarga ham rahmat. Arzimaydi. Arzimaydi. Mana bu nimalaringiz? Loyihalarimiz. Loyihalaringiz yanada kengayib. Rahmat etganingiz kelsin. Obunachilaringiz ham ko'payaversin. Rahmat, rahmat. Hammalaringizga sog'lik tilayman. Rahmat. Bundan-da yana kompyuterdan ham qimmatbaho narsalar tilaklashiman. Xudo xolasi. Keyingi nimalarga obunachilarga ham omad tilaymiz. Yutib olsa mana haqqoniy ekan keldik, oldik mana. Shunaqa. Rahmat. Mana bu sovg'alar esa barchasi Og'abekka. Og'abek mana bu yerda hammasi mana shu kompyuterini zapchastlari. Endi bundan bu yog'iga sen faqatgina kompyuter olib unga qo'shimcha narsalar emas. Hamma komplekt mana ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma komplekti bor. Kompyuter, monitor, klaviatura, mishka komplekti. Bundan tashqari bu yerda kolonkalarimiz сразу baland qo'ymagan, faqat xalaq bermagan chiqindi bo'libdi. Klaviatura, mishka komplekti. Kovrik. Menda ham yo'q hattoki bunaqa kovrik. Ishonasanmi? Shunaqa. Omad sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va Samarqandga eson-omon yetib olinglar va sizlarga oq yo'l tilab qolamiz. Sog' bo'linglar. Davlat. O'rtalar siz ham mana shunday qimmatbaho sovg'alar yutib olish imkoniyatiga egasiz. Shartlarimiz juda ham oddiy. Mana shu shartlarni amalga oshirishingizni o'zi kifoya. Ya'ni podpiska bo'lamiz, like bosamiz va komment yozamiz. Mana shunday qimmat sovg'alarni yutib olamiz. Og'abekka o'xshab.